AQSh prezidenti Donald Trump o'tgan haftada Suriyada tinch aholiga qarshi kimyoviy qurol qo'llangani haqidagi iddaolar paydo bo'lishi ortidan bu mamlakatga harbiy kuch kiritishi mumkinligidan ogohlantirdi. Tafsilotlar bilan Minbar Nonvar. Prezident Trump 9-aprelda AQSh harbiy maslahatchilari bilan uchrashuv chog'ida shunday bayonot berdi. It will be met and it will be met forcefully. We're going to make a decision tonight or very shortly thereafter and you'll be hearing the decision, but we can't let atrocities like Bu ishni albatta qilamiz, kuch ishlatib bo'lsa ham qilamiz. Qarorni bugun yoki tez orada qabul qilamiz. Qaror sizlarga albatta yetkaziladi. Barchamiz ko'rib turgan vahshiylikka ortiqchida bo'lmaydi. Bu dahshat. AQShning qudrati, mamlakatimizning kuchi uni to'xtatishga qodir bo'la turib, bunday holatning takrorlanishiga yo'l qo'yib bo'lmaydi, dedi prezident Trump. Shu kuni AQSh prezidenti Fransiya prezidenti Emmanuel Macron bilan uchrashib, bu masalani muhokama qildi va tomonlar kimyoviy qurol bilan qilingan hujumga munosib javob qaytarishga kelishib olgani haqida Macronning devoni xabar berdi. Trump oldinroq 7-aprelda uyushtirilgani gumon qilinayotgan kimyoviy hujum uchun Suriyaning ittifoqchilari Rossiya va Eron ham javobgar mazmunida bayonot bergan edi. Damashq yaqinidagi isyonchilar nazorat qilib turgan Duma shaharchasida 7-aprel kuni uyushtirilgan iddao qilinayotgan kimyoviy hujum natijasida kamida 40 kishi qurbon bo'lgan. AQShning BMTdagi doimiy vakili Nikki Haley 9-aprelda BMT Xavfsizlik kengashi majlisida boshqa mamlakatlarni bu hujumga birgalikda javob berishga chaqirdi va BMTga a'zo boshqa mamlakatlar tadbirga qo'shilmaydigan bo'lsa, AQShning o'zi yakka chora ko'rishini ta'kidladi. Trump o'tgan yili isyonchilar nazoratidagi Xon Shayxum shahridagi hujum vaqtida zarin gazi qo'llangani uchun Suriya harbiy havo bazasiga raketalar bilan zarba urishga buyruq bergan edi. Rasmiy Damashq 80 kishi qurbon bo'lgan o'sha hujum uchun mas'uliyatni hamon zimmasiga olgani yo'q. AQSh harbiy kuch qo'llash bilan tahdid qilgandan so'ng Rossiyaning BMTdagi doimiy vakili Vasiliy Nebenzya 9-aprel kuni rasmiy Moskva Suriyadagi qo'shinlari xavf ostida qolishiga qarab turmasligini aytib ogohlantirdi. U 7-aprel kuni Duma shaharchasida tinch aholiga nisbatan kimyoviy qurol qo'llanganiga oid xabarlarni inkor qildi. Our military radiological, biological, chemical unit was on site over the alleged chemical Bizning radiologiya, biologiya va kimyo bo'limimiz o'sha kimyoviy qurol ishlatilgani gumon qilinayotgan joyda edi va u yerdan kimyoviy moddalar topilmaganini tasdiqladi. U yerda o'lganlarning jasadi ham bo'lmagan, biror zaharlangan kishi kasalxonaga yotqizilmagan ham. Dumadagi shifokorlar kimyoviy hujumga uchrab, biror kishi kasalxonaga murojaat qilganini ko'rmaganini aytmoqda, dedi Rossiyaning BMTdagi doimiy vakili. Rossiya ilgari BMTning Suriya bilan bog'liq bir necha qarorga veto qo'ygan edi. Nebenzyaning bayonot berishicha, so'nggi noma'qul qarorni ham xuddi shunday taqdir kutadi.